Diqqat qiling, bugun 19-fevral kuni O'zbekistonda qanday ob-havo bo'lishi ma'lum qilindi. O'zbekistonga issiq ob-havo qachon qaytadi? Buni bilish uchun videorolikni oxirigacha kuzatib, like bosib qo'yishni unutmang. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Aziz yurttaşlar, sizler için yangilangan Sherit Min ilovasini taqdim etamiz. Endilikda siz o'z mahsulotingizni e'lon sifatida ham joylashingiz mumkin. Ilovada o'zbek tili ham mavjud. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasi to'plangan. Dasturni yuklab olish uchun manzil video ostida bo'ladi. Diqqat qiling, bugun 19-fevral, O'zbekiston bo'yicha ba'zi joylarda qor yog'adi. Tuman tushadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida yog'ingarchilik kutilmaydi. Yo'llarda ba'zi joylarda yaxmalaklar yuzaga kelishi mumkin. Shamol 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Havo harorati esa 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq bo'ladi. Poytaxtimizda ham vaqti-vaqti bilan qor yog'adi, tuman tushadi. Yo'llarda yaxmalaklar yuzaga keladi. Havo harorati 0-2 daraja sovuq bo'ladi. Tog'oldi hududlarda ham vaqti-vaqti bilan qor yog'adi, tuman tushishi mumkin. Yo'llarda ba'zi joylarda yaxmalak kuzatiladi, qor ko'chish xavfi ham e'lon qilindi. Tog'li hududlarda havo harorati 4-9 daraja sovuq bo'ladi.